Kuchli kompyuter nima degani? Biz montaj uchun ishlatadigan kompyuterimizni kuchlimi? Yo'q. Yoki jahonni gaming uchun kompyuteri kuchlimi? Yo'q. Balki 600 million dollarlik Frontier kompyuteri kuchlidir. Kuchli, lekin yetarli darajada emas endi. Chunki odamzod o'zi uchun kvant kompyuterlarini ochdi. Eng zamonaviy an-anaviy kompyuter 10 yilda bajaradigan ishini kvant kompyuteri bir necha soatda bajarib tashlaydi. Rostdan ham shunaqamikin? Agar shunaqa bo'lsa, kvant kompyuter bo'lmasan qanaqasiga ishlaydi? Bugungi videoda siz kvant kompyuterlar nima uchun ishlatilishi, uni qachon sotib olish mumkinligi, undan tashqari kvant kompyuterini qanaqa qilib ishlatish mumkinligini va hattoki kvant kompyuterda 10000 FPS da o'yin o'ynash mumkinmi? Mana shu ma'lumotlarni bugun siz qabul qilib olasiz. Ya'ni men sizga hammasini tushuntirib aytib beraman. Xullas, salom. Bu Texnoplov. Man Sadullo Abdullayevman. Farizni esa bugun ishi chiqib qoldi, shuning uchun kelmadi. Shuning uchun Hafiz bos. Xullas, kvant kompyuteri qanday ishlaydi? Buni hech kim oxirgacha bilmaydi. Hattoki kvant kompyuterini qurgan odamlar. Kvant kompyuterlarni esa Google, IBM, Amazon, Microsoftlar quryapti. Nega desangiz, chunki kvant kompyuterlari o'z natijasini kvant fizika qonunlariga asoslanib chiqarib beradi. Kvant fizikasini esa hali hech kim oxirgacha o'rganib bo'lmagan. Ammo nima bo'lganda ham bir nechta asosiy narsalarni soddalashtirib tushuntirib bergani harakat qilaman va tushuntirib berish mumkin. Har bir kompyuterning ichida uni qay darajada kuchli ekanligiga javob beradigan protsessor bor. Va ana shu protsessorning ichida minglab, millionlab tranzistorlar mavjud. Tranzistor esa, agarda soddaroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, o'chirish va yoqish uskunasida ishlaydi. Va ushbu uskuna ikkilik kodini, ya'ni birlar va nollar, bitlarni yuzaga keltiradi. Esingizda bo'lsa, bitlardan, ya'ni 1 va 0 lardan barcha ma'lumot iboratdir. Xullas, ana shu tranzistor yoqilgan holatda bo'lsa, unga 1 raqami muvofiq bo'ladi. Agarda o'chirilgan bo'lsa, 0 raqami muvofiq bo'ladi. Protsessor ichida qancha ko'p shunaqa tranzistorlar mavjud bo'lsa, u shuncha kuchliroq hisoblanadi. Ammo ushbu uskuna natija sifatida atigi birlar va nullarni chiqarib bera oladi, to'g'rimi? Ba'zi bir aniqroq hisob-kitoblar kerak bo'lgan joyda bu esa kamlik qilishi mumkin. Kvant kompyuter esa 0 va 1 ni orasidagi raqamlarni ifodalab bera oladi va ushbu 0 va 1 orasidagi holat superpozitsiya, ya'ni super holat deyiladi. Ko'rsatkichlarni o'zi esa bit emas, qubit deyiladi, ya'ni quantum bit. Va uning ko'rsatkich sifatida qobiliyatini 0 va 1 bilan chegaralamasdan sfera simon qilib ifodalab berish mumkin. Xuddi mana men bir tangani tepaga otsam, biz faqat ikkita natijani kutishimiz mumkin bo'ladi. Rasmli tarafini yoki raqamli tarafini, ya'ni 1 ni yoki 0 ni. Endi tanga havoda uchib turgan paytini esa aynan o'sha super holat deyish mumkin. Ya'ni hali 0 ham emas, 1 ham emas. Havoda uchib turib, u ham unga ham bunga ham aylanishi mumkin. Ammo ushbu qubitlarni oddiy kompyuterlarga o'xshab tranzistorlar chiqarmaydi. Bu yerda umuman boshqacha usul. Bu yerda kvant xususiyatlariga ega bo'lgan zarralar ishlatiladi. Masalan, elektronlarni yoki fotonlarni. Ammo ushbu qubitlar doim super holatda o'zini saqlab tura olmaydi. Xuddi tangiga o'xshab, men uni tepaga otsam, u doim havoda turib super holatni saqlab tura olmaydi-ku, to'g'rimi? Baribir sal vaqt o'tib qo'limga tushadi va 0 yoki 1 holatini egallab oladi. Qubitlar ham xuddi shunday. Hisoblash jarayon tugagandan so'ng, agarda qubit 0 ga yaqinroq bo'lsa, natija 0 bo'lib chiqadi. Agarda qubit 1 ga yaqinroq bo'lsa, natija 1 bo'lib chiqadi. Masalan, agarda natija 0.1365 bo'lib chiqsa, demak, natija 0 ga yaqinmi, 0 bo'lib chiqadi. Yoki masalan, natija 0.1765 bo'lib chiqsa, demak, u 1 ga yaqinroq, demak, natija 1 bo'lib chiqadi. Ushbu yaxlitlantirilgan natija oddiy kompyuter chiqib kelgan ma'lumotni o'qiy olishi uchun qo'llaniladi. Chunki masalan, oddiy kompyuter faqat 0 va 1 larni o'qiy oladi-ku, 0.1365 o'qiy olmaydi. Va undan tashqari, kvant kompyuterda monitor ham yo'q, sichqoncha ham yo'q, klaviatura ham yo'q.
u faqat ma'lumotni u yoqqa bu yoqqa bera oladi. Ammo kvant kompyuterdan chiqib kelgan ma'lumot ishonchli bo'lishi uchun juda ham ko'p qubitlar kerak. Masalan, 100 ta qubitdan 75 tasi bir natijani ko'rsatsa va 25 tasi 0 natijani ko'rsatsa, demak, ishonchli javob bu 1. Ya'ni 75% birga intilgan. Endi xo'p, shuncha aqlli ekan, nimasi bilan oddiy kompyuterdan kuchliroq bu? Hozir tushunarliroq tilda tushuntirib berganini harakat qilaman. Gap shundaki, an-anaviy kompyuter masalan 10 ta vazifani ketma-ket bajaradi, ancha-muncha vaqtni ishlatadi. Kvant kompyuter esa hamma 10 ta vazifani bir vaqtni ichida bajaradi va shu bilan bir zumda butun sizning vazifangizni bitirib qo'yadi. Ammo gap shundaki, hozirgi paytda ishlab chiqaruvchilar kvant kompyuter tez yecha oladigan va an-anaviy kompyuter sekin yecha oladigan vazifalarni o'zliksiz sunniy ko'rinishda ishlab chiqarishyapti. Hattoki Google ham o'zining 51 qubitlik kvant kompyuteri uchun o'zi alohida maxsus vazifani o'ylab topgan. Shunchaki qobiliyatni ko'rsatish uchun. Ya'ni hozirgi hamma kvant kompyuterlari uchun yasalgan vazifalar ularni shunchaki nima qila olishini ko'rsatish uchun yasalyapti xullas. Va ha, hozircha hayotda kvant kompyuterni foydali ishlata olmaysiz baribir. Ammo bu hozircha kvant kompyuterlarni haqiqiy foyda bilan ishlatish uchun kamida 1000 ta qubitlik kvant kompyuterlarni yasash kerak bo'ladi. Hozirgi kunda esa katta-katta kompaniyalar endigina haligi 100 ta, 120 ta qubitlik kvant kompyuterlarni yasashyapti. Lekin bu baribir progress, chunki 10 yil oldin odamlar endigina 10 ta qubitlik kvant kompyuterlar haqida gapirishni endigina boshlashgan. Endi xo'p, baribir bizaga nima foydasi bor? Nima qipti oddiy kompyuterdan tezroq bo'lsa? Oddiy foydalanuvchiga nima foydasi bor buni? Texnoshpazlar, kvant kompyuterlari dunyoga qay darajada ta'sir ko'rsatishi mumkinligini tasavvur ham qila olmaysiz. Mana masalan, batareya. Oddiy batareya. Uning ichidagi elementlar deb u 10 soatga yaraydigan quvvatni ta'minlab bera oladi. Masalan, endi shu batareyani ichidagi elementlarni o'zaro ishlash ham hisoblangan-ku, to'g'rimi? Ularni bir-biri bilan o'zaro qanday ta'sir qilinishi qandaydir hisob-kitob qilinib yo'lga qo'yilgan-ku. Endi tasavvur qiling. Biz mana shu an-anaviy kompyuterlar yordamida va 0 va 1 bitlari yordamida hisob-kitoblarni yaxlitlashtirib, soddalashtiribroq qilib hisoblagan bo'lsak, kvant kompyuterlari yordamida biz ana shu hisob-kitoblarni zarra-zarra darajasida hisoblay olamiz. Chunki ana shu qubitlar 1 va 0 bilan chegaralanib qolmasdan maydaroq va aniqroq ko'rsatkichlarga ega bo'lgani uchun biz mana shu elementlarni o'zaro ishlashini va bir-biriga qanday ta'sir ko'rsatishini chuqurroq o'rganib chiqishimiz mumkin va natijada ularni ishlashni samaradorliroq qilganimizdan keyin ana shu batareya, xuddi shu batareya 10 soat emas, balki 40-50 soat ishlab beradi. Va bu faqatgina batareyalarga tegishli emas, dorilar bor hali. Dorilarning ichidagi elementlar o'zaro ishlash ham hisoblanadi. Ana shularni ham aniqroq, chuqurroq o'rganib chiqsak, xuddi shu dorilar balki kuchliroq effekt berishni boshlar. Yoki mana masalan yoqilg'i to'liq bak sizga 400 kilometrni bosib o'tgani emas, balki 1000 kilometrni bosib o'tgani yordam berar. Undan ham naroqqa o'tadigan bo'lsak, balki ishlab chiqarishda umuman qandaydir sinmaydigan super baquvvat qandaydir materialni ishlab chiqarish mumkin bo'lar. Ana o'sha elementlarni, zarralarni bir-biri bilan ishlashini samaradorliroq qilib qo'ysak, bu odamzod uchun umuman yangi pog'ona bo'ladi. Boshqa davr, boshqa asr deb hisoblasak bo'ladi. O'zi bugungi kunda kvant kompyuterlarni 3 ta yo'l bilan ishlatish rejalari mavjud. Bugungi kunda. Birinchi bilan ikkinchisi bu optimizatsiya va materiallarni modellashtirish, ya'ni hozirgini tushuntirib o'tgan narsam. Uchinchisi esa kriptoanaliz, ya'ni kriptografiya bilan bog'liq masalalarni yechish. Kvant kompyuteri oddiy kompyuterga qaraganda masalalarni tezroq yechgani uchun, agarda u bu mining bilan shug'ullanadigan odamni qo'liga tushib qolganda edi, ana shu odam darrov hamma bitcoinlarni bittada qazib olgan bo'lar edi. Agarda bitcoin va blockchain qanday ishlashini bilmasangiz, mana mana bitta video bor. O'rganib olsangiz bo'ladi, hammasini to'liq qilib tushuntirib berganman. Yana agarda boshqa misol keltiradigan bo'lsam, kvant kompyuteri bugungi kundagi istalgan bitta parolni bir zumda buzib tashlashi mumkin. Chunki parol buzilayotganda u qanaqa bo'ladi? Mana masalan, sizni parolingiz 1 2 3 4 5 6 7 8 dan iborat bo'lsa, kompyuter har xil kombinatsiyalarni terib chiqadi. 1-1-1 qiladi, 2-2-2 qiladi, 3-3-3 qiladi, keyin 1-2-3-4-5-6
bir qilib ko'radi. Xullas, kombinatsiyalar juda ko'p bo'ladi va aynan sizni kombinatsiyangizni topmaguncha to'xtamaydi. Oddiy kompyuter buni ketma-ket bajaradi. Kvant kompyuter esa bittada bajarib yuboradi hammasini va bittada buzib yuboradi parolingizni. Ammo bu narsadan qo'rqish kerak emas. Kvant kompyuterlari xalq orasida ishlatilishi boshlangan paytda parollar tizimlari va industriyasi ham rivojlanib, parollar ham ancha murakkablashadi va mana hozirgi paytda oddiy kompyuter uchun parolni buzish qanchalik qiyin bo'lsa, kelajakda kvant kompyuter uchun parolingizni buzish shunchalik qiyin bo'ladi. Endi savol. Kvant kompyuterni sotib olish mumkinmi? Javob: yo'q. Chunki hozirgi paytda ushbu kompyuterlar shunchaki eksperiment sifatida va investitsion loyiha sifatida katta-katta kompaniyalar tomonidan yoki institutlar tomonidan qurilyapti. Shuning uchun yo'q. Ba'zi bir paytlarda ushbu investitsiyalarning qiymati 100 million dollarlargacha yetib boradi deb o'ylayman. Buni shaxsiy fikrim. Undan tashqari siz uni baribir uyda ishlata olmaysiz. Bilasizmi nega? Chunki qubit tashqi muhitdan kelayotgan elektromagnitlik to'lqinlarga juda ham sezgir va unga masalan tashqi muhitdan kelayotgan ubu to'lqinlar sal ta'sir etsa, darrov hisob-kitoblari buzilib, natijasi noto'g'ri chiqadi. Elektromagnitlik to'lqinlar esa nafaqat telefon va radiotexnikadan chiqadi, hattoki istalgan bir issiq temperaturaga ega bo'lgan jismdan chiqishi ham mumkin. Masalan, kvant kompyuterni ichida ana shu qubitlarni o'rab turgan sim va kabellar ham qandaydir issiq haroratga ega va shuningdek, ular ham elektromagnitlik to'lqinlarni ajratadi baribir. Demak, bu muammoni qanday qilib hal qilish mumkin? Butun kvant kompyuteri hamma simlari, kabellari, qubitlar bilan birgalikda katta muzlatkichni ichiga joylashtiriladi. U muzlatkichni ichida esa harorat Celsiy bo'yicha -273.115 gradusga teng. Bu esa Kelvin bo'yicha 0. Ana shunaqa holatda hamma elektromagnitlik to'lqinlar yo'q qilinadi desak ham bo'ladi. Ya'ni hech bo'lmasa qubitlarga uncha ta'sir etmaydi. Siz esa shunchaki uyda bunday haroratni ta'minlab bera olmaysiz kompyuterga to'g'ri ishlashi uchun va undan tashqari bunday harorat juda ham xavfli. Agarda siz -273 gradusga ega bo'lgan bu kattaroq jismni qo'lingiz bilan shunday teksangiz, xuddi kinolardagi bittada muzlab qoladi qo'lingiz. Xo'p, endi bo'pti, savol. Zo'r ekan, kuchli ekan. Kelajakda-chi? Kvant kompyuterlarda zo'r ultra grafikalarda 10000 FPS bilan o'yinlarni o'yna olamizmi? Kvant smartfonlari-chi, ular paydo bo'ladimi? Javob: hech narsa haqida yo'q, hech qachon paydo bo'lmaydi deyish mumkin emas. Bugungi kunda kvant kompyuterlar texnologiyasi atigi 10 yoshga to'lgan. 50-60 yillarda an-anaviy kompyuterlar 10 yoshda edi. U payt kompyuterlarda o'yin o'ynaymiz, dasturchilik yordamida nimadirlarni yaratamiz, bir bloglarni ko'rib o'tiramiz deb o'ylamaganmiz hech qachon. Hozir ham xuddi shunaqa holat. Oldindan aytib bo'lmaydi. Masalan, 60 yillarda odamlar sputniklarni uchirayotganda, ular bir tajribaviy, foydali vazifalarni bajaradi deb uchirishmagan bu sputniklarni. Ular shunchaki bu texnologiyalarni sinashgan va qanday qobiliyatlarga ega ekanligini o'rganishgan. Keyinroq esa soha kengayib, rivojlanib, oddiy foydalanuvchilarga qiziq bo'lgan bir foydali vazifalarni bajarishni boshlagan ushbu uskunalar. Kvant kompyuterlar ham xuddi shunday bosqichda hozir. Hozirgi kunda kvantlar o'zini kuchliroq quvvat sifatida ko'rsatib beryapti. Ya'ni nimalarga qodir ekanligini isbotlab beryapti bizga. Kelajakda esa odamlarga kerakli bo'lgan foydali masalalarni yechishni boshlashadi. Aytgancha olimlar aytishadiki, qadimgi xalqga hisob-kitob uchun ishlatilgan ruschasiga aytganda shotlar bor edi-ku, ana o'shalar bilan an-anaviy kompyuterlarni xosliklari an-anaviy kompyuterni kvantga nisbatan ko'proq ekan. Ya'ni mana shotlar, mana an-anaviy kompyuter. Mana kvant kompyuteri. Tushuntira oldim. Mana sizlarga yangi zamon. Va tugatishimdan oldin yana bitta qiziqarli faktni aytib o'taman sizlarga. Foton kabi kvant zarralari uzoq-uzoq masofada o'zaro bog'lana oladi va bir-biriga ma'lumot o'tkaza oladi. Bugungi rekord 33 km adashmasam. Va bu esa men hozir juda ham oldinga ketib qolganman, ya'ni o'zim mutaxassis emasman, fizik emasman, lekin meni shaxsiy fikrim shuki, bu teleport va atomlarni nusxalash uchun bir qandaydir muhim bosqich bo'lishi mumkin, muhim qadam bo'lishi mumkin. Tasavvur qilinglar, mana
kvant kompyuterlar bor, yasab bo'lishgan ularni. Kelajakda bular bizga teleport va nusxalash texnologiyalarini yaratib berishi mumkin, sovg'a qilishi mumkin odam sivilizatsiyasiga. Men ushbu ssenariyni yozayotganimda va ushbu ma'lumotlarni o'rganayotganimda ja 100% hammasini tushunmadim, lekin tushunib olgan ma'lumotlarimdan bir 2 kunmi 3 kun hayratda yurdim. Nahotki biz ana shu zamonga yetib keldik texnoshpazlar. Xo'sh, bu Texnoplovdan siz uchun kvant kompyuterlar haqida tayyorlangan video edi. Siz esa Texnoplov kanalida edingiz. Agarda u bu narsa tushunarsiz bo'lgan bo'lsa, yoki men u bu narsani noto'g'ri aytib qo'ygan bo'lsam, iltimos izohlarda aytib o'ting. Videoga like bosinglar, odamlar bilan bo'lishinglar, do'stlaringizga yuboringlar, hamma qiziqqan odamlarga yuboringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.